O'zini tannarxidan 40 million so'm tushdi. Hozirgi manzilimiz ko'rib turgan Sayrob milliy taomlar va Taraqqiyot ko'chasiga kelib turibmiz. Toshtemir bobo marketining yonida qad ko'targan 4 qavatli uylarning 4-qavatida umumiy maydon 80 kvadratni tashkil qilgan 4 xonali евроремонт uyimiz sotuvda. Videomizga hozirdan bitta like tugmachasini bosib, Termiz uy savdosi kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Siz bilan birgalikda uyimizni ko'rib chiqamiz. Bu uyimizni avval ham video обзор qilib chiqarganmiz. Avval chiqarganimiz 500 million so'm, hozir 40 million so'm tushdi. Срочный pul kerakligini 460 million so'mga sotiladi. Yanada kelishiladi shu kecha kunduz naqd pulga oladigan mijozlarimiz uchun. Hozir mehmonxonasini tanishtirib o'tdim. Koridordan kelishimiz bilan ikkinchi xonasi 6 ga 3 bo'lgan, ikkita xonasining размер i 6 ga 3. Aziz obunachilar, katta, keng, yorug' uy so'ragan obunachilarimiz uchun bu xonadan chiqishimiz bilan o'ng qo'limizda детский комната, ko'rib turganingizdek yorqin обой lar tanlanib, noldan remontdan chiqarilib qo'yibdi. Eshiklar MDF, derazalar Akfa. Siz so'ragan edingiz, hojatxonasi bilan душевая отдельно, раздельно bo'lsin deb, mana shunaqasini topib qo'ydim. Mana ko'rib turganingizdek самокат lar qilingan oxirigacha. Chap qo'limizda esa hojatxonasi. Tezda shoshilamiz. 80 kvadrat 4 xonali евроремонт uyimizga juda qulay narx. Ikkilamchiga ham chiqarib beramiz. Aynan 21% ga hech qanaqa ish haqi kafilsiz sizga ikkilamchi kredit asosida ham chiqarib beramiz. Bog'lanish uchun nomer 99 kodi bilan 716 53 78. Qanaqa tushunmagan savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin.